Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Yine yangiliklar bugun ko'p sizlarga. Yana 2 metrlik setkamiz keldi. 2 metrlik setkalarimiz. Xo'p, bularni yachinkasi 4,5 4,5. Sim qalinligi 1,5, mindiyasi 2 metre 10 metr rulonida bo'ladi. 225 ming so'm kanal nomidan. Yine bularni 155 ming so'm kanal nomidan. Yine bu shu narsaga yetishmayapmiz to'g'risi, shu narsaga. Bular 255 ming so'mdan beriladi kanal nomidan kelganlar uchun. Shu yerda ko'rib turgan setkalaringizlar. Laykni bosamiz, obuna bo'lamiz do'stlar. Жалко emas-ku. Yangiliklar bo'lsa, quyoshda yurib ham yana chiqarib turibmiz. Mehnatingiz qadrli deb umiddasizlar, umiddamiz. Kimda nov qiziqarli bo'lsa, kommentariy yozib qolsa yoki telefon, Telegram, WhatsApp nomerlarimiz bor. Bizlar bilan bog'laninglar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha yetkazgan vaqtlarda rozi bo'lasizlar.